Xalqaro sheriklik tashabbuslari haftaligi doirasida tadqiqot va tahliliy markazlar, biznes hamjamiyat, vazirlik va idoralar tomonidan elektron ziyod konferensiyalar, davra suhbatlari va amaliy muloqotlar tashkil etildi. Xususan, so'nggi kun doirasida yangi O'zbekistonning sarmoyaviy jozibadorligi va xorijiy sarmoyalarni jalb etish borasida amalga oshirilayotgan ishlar mavzusida panel sessiyasi bo'lib o'tdi. Investitsion jozibadorlik bu jarayon har qanday tarmoq rivojida muhim ahamiyatga ega. Navbatdagi muloqot mamlakatimizning bir qator xorijiy hamkorlari, xususan Birlashgan Arab Amirliklari, Saudiya Arabistoni, Fransiya, Xitoy, Turkiya, Italiya kabi davlatlarning nufuzli kompaniyalari vakillarini bir davrada jamladi. Xorijiy sarmoyadorlar munozaralarida so'nggi o'tgan yaqin yillarda yangi O'zbekistonning investitsiya jozibadorligiga baho berishdi. Erishilgan natijalar tilga olindi. Kompaniyamiz dunyoning 100 dan ortiq davlatida o'zining texnologik xizmatlarini ko'rsatadi. Ularda mahalliy xodimlar faoliyat yuritmoqda. Biz tizimda innovatsiyalarni joriy etish orqali sohani raqamlashtirishga yordam beramiz. Raqamli texnologiyalarni taqdim etamiz. Shuningdek, yashil energiyaga o'tish uchun energetika tizimlarini kengaytiramiz. O'zbekneft Gaz aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlik qilayotganimizdan juda mamnunmiz. Muloqotlarda mamlakatimiz iqtisodiyotining bugungi holati, xususan soliq yukini kamaytirish, investorlar bilan ishlashda yagona darcha tamoyilni joriy etish, ma'muriy islohotlar, keng ko'lamli xususiylashtirish dasturi, investitsiyalar to'g'risidagi qonunni qabul qilish borasidagi fikrlar tinglandi. Mazkur chora-tadbirlar negizida iqtisodiyotning 2 baravarga oshishi, yalpi ichki mahsulot hajmini 2030 yilga borib 160 milliard dollarga yetkazish bo'yicha belgilangan ulkan maqsadlarga ishonch bildirildi. Проводимый форум на территории Узбекистана показывает еще раз, какую важную роль. O'zbekistonda o'tayotgan forum yana bir bora IT texnologiyalari nechog'lik muhim ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatmoqda. O'zbekistonda olib borilayotgan islohotlar barcha sohalarni qamrab olayotganligi bilan ahamiyatlidir. Ularni sifatli amalga oshirishda esa mana shu kabi forumlar o'zaro tajriba almashish maydonlari sifatida juda qo'l keladi. Ochiq muloqot boshqa tendensiyalarni ham muhokama qilish imkonini berdi. Jumladan 2017-2022 yillarda amalga oshirilgan chora-tadbirlar tufayli 60 milliard dollarga yaqin xorijiy investitsiyalar jalb etilgani qayd etildi. Iqtisodiyotga kiritilayotgan katta hajmdagi investitsiyalar hisobiga O'zbekistonda davlat investitsiya dasturlari doirasida 1200 dan ortiq yirik investitsiya loyihalari amalga oshirildi va 172 ming yangi ish o'rni yaratildi. Muloqotlarda yirik xorijiy investorlar bilan hamkorlikda joriy etilayotgan loyihalarni amalga oshirish jarayoni ham ko'rib chiqildi. Panel munozara yakunlari bo'yicha investitsiya muhitini yaxshilash va tashqi savdo hajmini oshirish bo'yicha takliflar shakllantirildi. Tomonlar istiqbolli qo'shma loyihalarni amalga oshirishni jadallashtirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ko'rishga kelishib oldilar.